assalomu alaykum poytaxtimiz aholisi mana bir necha oylardan beri butun jahonda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash tadbirlar amalga oshirilmoqda mana oxirgi topshiriqlardan ya'ni hukumatning e, bayonnomasidagi topshiriqlardan kelib chiqib poytaxtda shahar hokimi boshchiligida birinchi sektor rahbari boshchiligida hamma sektorlar va mutasaddi mansabdor shaxslar bilan birgalikda e, say harakatlar tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda mana misol uchun yigirmanchi iyul kuni chaqiruvlar ya'ni tez tibbiy yordam xizmatiga chaqiruvlar soni 6837 ming sakkiz yuz o'ttiz yettitani tashkil qilib davolanishga kasalxonaga yotqizilganlar yetti yuz o'n sakkiz kishini tashkil qilgan ana endi bugunga kelib mana yigirma iyulga kelib ya'ni 27. yettinchi kungi gə holatni gapiradigan bo'lsak to'rt ming bir yuz ellik uchta chaqiruvlar bo'lgan shundan to'rt yuz kasalxonaga yotqizilgan bundan ko'rinib turibdiki hukumatimiz tomonidan ya'ni shahar hokimi boshchiligidagi rahbarlar tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar o'zini samarasini berib kelmoqda chaqiruvlar mana bir haftani ichida ikki yarim mingdan ziyod chaqiruvga kamaydi kasalxonaga yotqizilganlar uch yuzdan ziyodga kamayishga ke, erishildi lekin buni orqasida mashaqqatli mehnat mana shu ayniqsa tibbiyot xodimlarining mehnati yotibdi hukumat komissiyasining bevosita shahar aholisiga qilayotgan beg'araz yordamlari chora tadbirlari topshiriqlari rahbarlarga berilayotgan topshiriqlarning samarasi deb baholash mumkin menga ikkita rayon sektor sifatida biriktirilgan yunusobod va Olmozor tumanlari mana yunusobod tumanida 9 ta poliklinika mavjud bo'lib biz o'z vaqtida poliklinikalarni xizmatidan to'g'ri foydalana olmaganmiz buning natijasida joylarda poliklinikalar xizmatidan samarali foydalanishni yo'lga qo'yish to'g'risida topshiriq berildi shu topshiriqga asosan mana shu yunusobod tumanida mavjud bo'lgan to'qqizta oilaviy poliklinikalarni ishini qaytadan ko'rib chiqildi shahar hokimi topshirig'i bilan shahar hokimini bevosita rahbarligi bilan shaharda mavjud yetmish beshta poliklinikalar qayta ishlari tashkil qilindi uydagi yotgan bemorlarga davlatning e'tibori qaratilganligi ularga sezdirildi natijada davolanish muddatlari qisqardi mana chaqiriqlar bevosita kamaydi hukumat komissiyasining qarorida ya'ni bayonnomasida ko'rsatilgandek joylarda mana shu o'n xildan iborat dori darmonlarni bevosita uyda yotgan bemorlarga va kam ta'minlangan oilalarga beg'araz tarqatish yo'lga qo'yildi buning natijasida ham e, fuqarolarimizga e, ya'ni simptomsiz davolanayotgan fuqarolarimizga joylarga uylariga oziq ovqat mahsulotlari va dori darmonlar o'z vaqtida yetkazib berish tashkil qilindi kovid markazlari tashkil qilindi har bir rayonda bittadan covid markazlari tashkil qilinib u yerlarga bevosita fuqarolarning o'zi murojaat qilishi tashkil qilindi bu ham o'zining samarasini berib hali dastlab aytganimdek bu ham bir yuz uch ya'ni tez tibbiy yordam hajmini kamaytirdi va uni sifatli murojaatlar qilishga o'zini xizmatini ko'rsatdi deb o'ylayman bevosita endi prokuratura oldiga qo'yilgan vazifalarni agar gapiradigan bo'lsak bizni oldimizga mana shu bozorlarda narx navoni oshib ketmasligi va dorixonalarda narx navoni oshib ketmasligini bevosita nazorat qilish bizga yuklatilgan bundan kelib chiqib mavjud toshkent shahrida mavjud 13 ta katta bozorlarimiz va 43 ta filiallardi bevosita o'zbekiston respublikasi bosh prokuraturasi qoshidagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xodimlari bilan hamkorlikda shahar prokuraturasini xodimlari bozorlarga biriktirildi u yerdagi narx navolar bo'yicha kunu tun izlanishlar xizmatlar olib borilmoqda ana endi qishloq xo'jalik mahsulotlarini agar narxini jilovlashga kelganimizda faqat mahsulotga bog'liq bo'ladi mahsulot yetkazib berish o'z vaqtida mahsulotni ko'proq yetkazib bersak bozor o'zidan o'zi narxni jilovlay e, olamiz shuning uchun shahar hokimini bevosita rahbarligida surxondaryo viloyatiga e, qishloq xo'jaligi mahsulotlar yetkazib berish uchun surxondaryo viloyatining bir nechta fermer xo'jaliklari bilan shartnomalar tuzildi va ularga avans ya'ni bo'nak pullari ko'chirib berilib bular ishlar tashkil qilindi bundan tashqari qashqadaryo buxoro va navoiy viloyatlaridagi chorvadorlar bilan shartnomalar tuzilib uzluksiz ravishda poytaxt bozorlarini go'sht mahsulotlari bilan parranda mahsulotlari bilan ta'minlashni bir muncha tizimli yo'lga qo'ydik e, mana aptekalar bo'yicha ya'ni dorixonalar bo'yicha aytadigan bo'lsak dorixonalar bizda toshkent shahrida bir ming yetti yuz o'ttizta da dorixona mavjud ulardan bir ming besh yuz oltmish ikkitasi xususiy dorixonalar toshkent shahar prokuraturasi xodimlari bevosita har bitta dorixona rahbarlari bilan uchrashuvlar o'tkazib ularni narxlarini asossiz oshirishga yo'l qo'ymaslik haqida rasman ogohlantirib chiqdik qisman kelishib oldik mana hozirgi vaqtda dorixonalarimizda unaqa e, bandlik ham tanqislik ham sezilmayapti qayerda bo'lsa agarda biz e, bunga tayyormiz haligi guruch beku'rmak bo'lmaydi deganidek haqiqatdan ham ayrim dorixonalarni mutasaddi xodimlari e, qonun buzilishlariga yo'l qo'yib kelmoqda toshkent shahar prokuraturasi va departament bilan hamkorlikda o'tkazilgan tadbirlarimiz natijasida qirqdan ziyod fuqarolarimizni ma'muriy javobgarlikka tortildi men yana bir bor eslatib o'tmoqchiman ishonch telefonlarimiz mavjud yetmish bir ikki yuz ikki o'n nol yetti bu kunu tun ishlaydigan telefonimiz xodimlarimiz kunu tun navbatchilik asosida bu telefonlarga javob berib keladi undan tashqari to'qson to'qqiz nol o'ttiz nol yetti qirq yetti telegram kanalimiz bor va telefonimiz bor bunga ham kunu tun telegram kanallarimizga murojaatlaringizni yozsalaringiz biz albatta buni befarq qoldirmaymiz o'rganishlar o'tkazamiz tekshirishlar o'tkazamiz va sizlarga javobimizni ya'ni axborotlar berib kelamiz karantin qoidalariga bevosita rioya qilishimizni zamonni o'zi hozirgi holatni o'zi taqozo qilib turibdi shahar tü. prokuraturasi va mutasaddi rahbarlar xodimlar bilan birga karantin qoidalariga rioya qilmaydigan fuqarolarimizga ma'muriy choralar ko'rib borilmoqda oila a'zolarimizni birga ishlayotgan işte hamkasblarimizni ham, ham xavfsizlik masalalarini rahbarlarimiz o'z vaqtida ta'minlashi shart deb o'ylayman e'tiborlaringiz uchun katta rahmat